Menimcha 250 Tegma, ming. tegma, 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 ukam. Mana qara. Salom. Mana shu, va alaykum assalom, ko'rishib qo'y, yaxshi Yaxshimisiz? bola. Hop, mana shu turishing nechi pul? Turishim Ha. 1 million. Ancha arzon bola ekansan. Ya, okey, man kiyimimni aytyapman, o'zim emas. Ha, yo'q, ey. Mana qara, uylanganmisan? Yo'q. O'zim ham aytdim, gap gapga qo'shmayapti deb. Hop, kel, antga olib borib qoq. G'alati. Xullas, o'rtoqlar, kuzgi faslda kuzginimchalar kelgan. Mana shu yerda bir 6 xil ranglari bor. Eng qulayligini aytaymi? Bu bori ikki taraflamali ekan deb, bu yog'ini ham kiysa bo'ladi, bu yog'ini ham kiysa bo'ladi. Xullas, o'rtoqlar, men mana shu nimchaga mos лук tayyorladim. Oyoq kiyim вообще респект. Hali ham 250 ming deyapsanmi, jon ukam? Aka, boring, Ha. ishingizni qiling. Yo'q, o'zi menga bo'ladigan gaplar. Nechiga jon ishlaydi bu do'koning? Aka, 24/7 ishlaydi u. Ha. Bemalol kelsa bo'ladi. Yarim kechasi ham o'zidan o'zi kiyingan kelib qolib kelsam, Xohlagan payt kelib turib bemalol odam kelsangiz bo'ladimi ish qilib? bo'ladi. Aka, bemalol bo'ladi omad. Qaraginda, keyin qidirib O'zingiz yurmang, ehtiyot yani qiling. 1 millionlik bola qayerga ketdi, nima qilyapti deb.